Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Hammanglarning shu vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, tuvanda diqqatinglar bugungi xabarlar programmasining tafsilotida bo'lsin. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın himayesinde ve Dünya Uyghur Kurultayı'nın öz içine alan 25 kişilik hukuk teşkilatının sponsorluğunda 5 apreldan 6 aprelgacha Cenevadagi xalqaro konferans markazida o'tkazilgan 2022 yillik Ceneva kishilik huquq va demokratiya munbir yig'iniga qatnashgan Dunyo Uyg'ur qurultayining bayonotchisi. Qurultay ayollar komitetining mudiri Zumratay Erkin xonim dunyoning har qaysi ellardan kelib to'plangan kishilik huquq qahramonlari va kishilik huquq qo'g'dovchilarga mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan xalqlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyatlarni yanada tafsiliy anglatish fursatiga ega bo'ldi. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın himayesida 2009 yildan buyon har yili bir qitim o'tkazilib kelinayotgan bu navbatlik Ceneva kishilik huquq va demokratiya munbir yig'inida begunoh tutqun qilinganlar va izdereksiz g'oyib bo'lganlar masalasi yig'inning asosli kun tartiblarining biri bo'ldi. 6 aprel kuni yig'inda so'z qilgan Zumratay Erkin xonim Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligining hozirmi ham izchil davom qilayotganligini ta'kidlab o'tish bilan birga xalqaro jamoatchilikni Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun Xitoyga qarshi yana jiddiy va kuchli inkas qaytarishga chaqirdi. Shu kuni Uyg'ur harakati tashkilotining raisi Roshan Abbos xonim yig'inda qilgan so'zida Birleşken Devletler Teşkilatı kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet xonimning Birleşken Devletler Teşkilatı kishilik huquq oliy kengashi tarafidan allabulun hozirlab bo'lingan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi tekshirish dokladini toki hozirgacha kechiktirib e'lon qilmaganligini qattiq tanqid qilgan va Michel Bachelet xonim sizni Xitoy kontrol qilib oldimi qandoq deb savol qo'ygan edi. O'zbekiston Uyg'ur madaniyat markazi navbatda O'zbekistonda davlat ziyoratida bo'layotgan Amerika Davlatlik diniy erkinlik komitetining muavin raisi. Elga to'nilgan uzun yillik fidokor va iqtidorli siyosiy faoliyatchimiz Nuri Turkal apandimga butun O'zbekistondagi Uyg'urlar nomidan to'n va do'ppi kiydirib sharafnoma taqdim qildi. Ularning bu harakatidan cheksiz g'urur tuyganligini ifoda qilgan Nuri Turkal apandim O'zbekiston Uyg'ur madaniyat markazining O'zbekistondagi Uyg'urlarning milliy alohidliklarini qo'g'dab qilish va rivojlantirish yo'lida uzun yillardan buyon ko'rsatib kelgan tirishchanliklariga yuqori baho berdi. Nuri Turkal apandi O'zbekistonda ziyoratda bo'layotgan Ramazonning tunji kuni vatandagi dadasi Ablekim apandimning vafot bo'lganligi xabarini anglab cheksiz qayg'urgan edi. O'zbekistonning davlatlik statistikasida navbatda O'zbekistonda 59367 nafar Uyg'urning yashayotganligi qayd qilinsimi, ammo O'zbekistondagi Uyg'ur tadqiqotchilar va O'zbekiston Uyg'ur madaniyat markazi O'zbekistondagi Uyg'urlarning haqiqiy sonining 170 ming nafar ekanligini ilgari surishmoqda. Dünya Uyghur qurultayı butkul hayotini o'z xalqining erkinlik kurishiga atagan. Bu sababdan 20 necha yilini Xitoyning qorong'u zindonlarida o'tkazgan vatanparvar adibimiz va milliy ustozimiz Nizomiddin Husayn apandimning Xitoyning ziyonkashligiga uchrab vafot bo'lishining 24-yillik munosabati bilan 7 aprel kuni maxsus bayonot e'lon qilib, muhojiratga qarindoshlarimizni marhum ustozimiz Nizomiddin Husayn apandimning kurashchan va qaysar ruhidan ulgu ilishga chaqirdi. Nizomiddin Husayn 20-asr Uyg'ur tarixidagi mo'jizalik sarguzashtlarga ega bir shaxs. U 1940-yillardagi milliy ozodlik inqilobi mezgilida 16 yoshida Toshqo'rg'on partizanlarga qatnashgan. Oldingi hisobda janglarda ko'p qitim yorinib, o'lmas to'xtamat degan nomni olgan ustoz Nizomiddin Husayn 11 bitimdan keyin Go'midang askarlari tomonidan tutqun qilinib, Yakandagi turmaga qamalgan. 1946-yilning oxiri turmadan qo'yib berilib, atalmish Xinjiang institutining tarix jo'g'rofiya fakultetiga o'qishga kirgan. 1951-yildan 1957-yilgacha atalmish Xinjiang gazeti idorasida muxbir va tahrir bo'lib ishlagan. 1958-yilda Xitoyning Sharq Turkistondagi milliy armiyaning ofitser askarlari va ziyolilar qaratgan ziyonkashligida ashaddiy yerlik millatchi Pan-Turks degan qalpoq ko'tarilib, toki 1978-yilgacha 20 yillik hayoti turmada o'tgan. Bu jarayonda tajribalik inqilobchi, peshqadam askar ustoz Nizomiddin Husayn nurg'un qitim turmadan qochib qarishlik ko'rsatdi va qayta tutilib, yana turmaga qamaldi. Ustoz Nizomiddin Husayn apandi 1980-yillarda Uyg'ur madaniyat tarixi va aqida tarixi bo'yicha ko'plagan yirik maqolalarni yozib, kuchli ta'sir qo'zg'aydi. 1997-yili 3-oyning 3-kuni 71 yoshida yana tutqun qilinib, oxirgi umrini Xitoy turmasida o'tkazdi. 1998-yili 3-oyda oxirgi tiniqqa qolganda davolanishga qo'yib berilib, 1 oydan keyin, ya'ni 4-oyning 8-kuni olamdan o'tdi. Shuningdan keyin Nizomiddin Husaynning ism sharifi, asarlari va u vaqtdagi barliq el orasidagi gap so'zlar qattiq cheklanadi. Qurultayning bayonotida mundaq deb ko'rsatilgan. Ustoz Nizomiddin Husayn apandi butun hayotini Sharq Turkistonning mustaqilligi va Uyg'ur xalqining hurligiga bag'ishlagan bo'lib, u hayotining yoshlik vaqtlarida milliy armiya oldingi sepida urushda o'tkazgan. Keyingi umrini yiziqchilik bilan va xalqni uyg'otish, yoshlarni tarbiyalab millat vatan uchun xizmat qiladigan jangovarlarni yetishtirish bilan o'tkazgan.
Ustoz Nizomiddin Husayn apandining Uyg'ur xalqiga qo'shgan eng muhim tuhfalardan biri Sharq Turkistonning Xitoy ishg'olidan keyingi qarshilik harakatlari va kurash tarixini ratlab, xotirlab to'plagan bo'lib, bu yo'ldami nurg'un fidokor yoshlarni tarbiyalab yetishtirgan bo'lib, bular Uyg'ur xalqining qora qutisi sifatida xizmat qilmoqda. Hozir Uyg'ur muhojirat hayotidagi oldingi hisobda xizmat qilayotgan avangardlarning ko'pi marhum ustozning ta'lim tarbiyasini olgan bo'lib, uning Uyg'ur xalqining milliy inqilob tarixidagi shonliq izlari mangu o'chmaydi. İkinci növbətlik Şərq Türkistan Milli Kengashi Tayyorluq Komiteti uqtirish e'lon qilib, Milliy Kengashga taklif qilingan har sazotlarimizdan kengash yig'iniga turli temalar bo'yicha doklad taqdim qilishni talab qildi. Uqtirishning to'liq teksti tovandagicha. Dünya Uyghur Qurultayının sahibxonligi va har qaysi ellardagi qarindosh tashkilotlarimizning sponsorligida bu yil 5-oyning 26-kunidan 28-kunigacha Germaniyaning Myunxen shahrida chaqiriladigan 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashining kun tartibi va kengashda muzokara qilinadigan nuqtaliq temalar asosiyatini muqimlashdi. Bu navbatlik Milliy Kengash yig'inida muzokara qilinadigan temalar tuvandagicha. 1-bo'lim Sharq Turkiston va Uyg'ur masalasini insoniyat masalasiga aylantirish. 1. İslam musulmon dunyosining masalasiga aylantirish. 2. Türk dunyosining masalasiga aylantirish. 3. Dunyo masalasiga aylantirish. 2-bo'lim hozirgi utuqlarni kuchga aylantirish. Texmo saviyalik va uzun muddatlik da'vo siyosati. 1. 2020-yildagi Uyg'ur inson haqlari siyosati qonuni va Uyg'ur majburiy emgakning oldini olish qonunidan qandoq foydalanish va ularni faoliyatlarga aylantirish. 2. Uyg'ur sotining irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb e'lon qilgan hukmidan qandoq foydalanish va ularni faoliyatga aylantirish. 3. Mustamlika davlat va xalqlarga mustaqillik berish xitobnomasidan qandoq foydalanish va uni faoliyatga aylantirish. 3-bo'lim xalqaro qonun va qoidalarga asosan Uyg'urlar va Sharq Turkiston masalasi. 1. Xalqaro qonun va o'z taqdirini belgilash bilan mustaqillik masalasi. 2. Himoya ostiga ilish mas'uliyati va Sharq Turkiston uchun inson haqlari ko'rishi. 3. Magnitskiy va buningga o'xshash qonunlardan foydalanish. 4-bo'lim Sharq Turkiston da'vosining xalqaro kun tartibidagi izchillik va hamkorlik masalasi. 5-bo'lim Xitoy siyosati va da'vo masalasining choralari. 6-bo'lim o'zgarayotgan xalqaro vaziyat va da'vo masalasining choralari. 7-bo'lim Sharq Turkiston tashkilotlari o'rtasida hamkorlik va vazifa taqsimoti masalasi. Yuqorqi temalarni ko'radigan asosda tuvandagi masalalar ustida muzokara olib beriladi. 1. Uyg'ur majburiy emgakidan naf ilayotgan xalqaro shirkatlarga qarshi yurgiziladigan konkurs siyosatlar. 2. Xitoyning Sharq Turkiston siyosati va uning da'voyimizga ko'rsatayotgan ta'siri. 3. Xitoyning jazo lagerlari tuzimiga qarshi Uyg'urlarning kimligini qo'g'dab qilishning konkurs choralari. 4. Muhojiratga Uyg'urlarning kimligini qo'g'dab qilish masalasi. 5. Muhojirlar masalasi. 6. Xitoy xakerlarining hujumidan saqlanish va da'voyimizning bexatarligini qo'g'dash uchun bexatarlik mexanizmini qurib chiqish masalasi. 7. Da'voyimizga zarur kerakli bo'lgan iqtisodni qanday hal qilish masalasi. 8. Da'voyimizda yoshlarning rolidan qanday foydalanish masalasi. 9. Da'voyimizda ayollarning rolidan qanday foydalanish masalasi. 10. Vatan ichi va sirtidagi Uyg'urlarning nopusini muqimlashtirish va birlikka keltirish masalasi. 11. Muhojiratga Uyg'urlarda psixikalik sog'lomlik va uning da'voyimizga ko'rsatadigan ta'siri. 3 kun davom qiladigan Milliy Kengash yig'inida yuqorqi temalar bo'yicha maxsus savol-javob bo'limlari o'rinlashtiriladi. 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashiga taklif qilingan aziz mehmonlarimiz ichida yuqorqi xohlagan bir tema ustida doklad berishni orzu qilganlar, dokladining temasini va dokladning asosliq mazmunini yerim batdan eshib ketmagan holda yozma shaklda Dunyo Uyg'ur Qurultayining siyosiy va strategiya xizmatlariga mas'ul muavin raisi doktor Erkin Akram apandiga 5-oyning 1-kunidan burun oldin yo'llab berishi lozim. Agar har xil sabablar bilan 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashiga qatnashamaydigan qarindoshlarimiz o'zlarining yuqorqi temalar asosidagi yozma dokladini va taklif fikrlarini doktor Erkin Akram apandimga 5-oyning 1-kunidan burun yo'llab berishi kerak. Hurmat bilan 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashi Tayyorluq Komiteti. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur Qurultayi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasida diqqatingizga sundiq. Keyin qitimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishga omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Erkinlik yolida sudek aktı bizning qanimiz. Sen üçün ey yurtimiz